Dadajon, 1.8 Lasetti qidirib yurgan aka ukalarimiz uchun avtomat 11-yil minilmagan top qo'ydim, dada. 11-yil olganlar, minmaganlar. Yurgan kilometri 14 ming kilometr yurgan. Buni motorlarni ichini ko'rsataman sizlarga, bir tomosha qilinglar, keyin salonga o'tamiz, keyin salonga. Buni qarang, buni. Buni ichini ko'ring, ichini. Bu yerga bunaqa. Ikki marta yog' almashtirganlar, почём tamom. Moshincha kagal, kagal. Orqalarini ko'rsating, ichlarini ko'rsating. Ichlarini ko'ringlar, odam, buni ichlarini. Moshincha полный матовый bo'lib turibdi. Любой ustalaringiz bilan kelasizlar, ustalaringiz bilan kelib, ustalarga ko'rsatib, пробег larni aniqlab, keyin narxini gaplashasizlar, dada. Ichlarini ko'rsat, peshonalarni. Moshincha вообще tagal. 2011, 1.8 motor, avtomat korobka. Запаска sini qara, dadajon, buni запаска sini qara. Tushmagan, ishlamagan. Buni pochcha olganlar bir yilga bir marta kolxoz bo'lib kelganlar bilan tamom. Mana bu peshona, mana bu peshona qog'ozlari. Mana bu ichini, buni qara, mana salafan, salafan. Книжка si, ana bu книжка lar, qog'ozlari полный o'ziniki, zavoddan olganlar shunday o'rab qo'yganlar, tamom, dadajon. Полный ko'rasizlar, olasizlar, dada. Пробег 14 mingta, 1.8 motor. Pochcha, bera keling, qachon olgandingiz buni, pochchajon? Qachon olgandingiz buni, qachon? Yilini aytaymi? Nechinchi yil olgansiz? 11-yil. 11-yil olgansiz. 10-may kuni. Ha, 10-may kuni. 10-may kuni olingan. Ana o'sha avtosalon bergan qog'ozlar бардачок ka turibdi. Hammasi cho'qmiq, biror narsasiga Buni tekkan. Ko'p haydabsiz buni, 14 ming пробег qayerdan kelib chiqdi bu? Shu yerdan, uydan chiqib gapisiga bir kolxoz bozorga borib kelganman. Bir ikki marta G'ijduvonga borganman, qudamni uyiga mehmon bo'lib. O'shancha ko'p пробег bo'libdi bunga. Ha. 15 yil bo'lgan moshin yiliga 900 kilometr yurgan, dadajon. Bu 14 ming kilometr yurgan moshin. Keling, ko'ring narxini, 13 ming deyapti, tog'am. Kelib bir biqinlardan o'tsangiz agar, yana bir qilib tushalar. Buni narxini gaplashib, полный kelishib, keyin olasizlar, dadajon. Pastdagi nomerlarga telefon qilinglar, layk, подписка bo'lsa esdan chiqmasin. Tog'a, nima qilsinlar? Layk, подписка bo'lsa esdan chiqmasin deng. Ha, layk, подписка bo'lsa esingizdan chiqmasin. Chiqmasin, dadajon. Ellik.